Bangladeshdan 60 chaqirim masofada joylashgan Basan Chor oroli hali yap-yangi. U 15 yil oldin Himolaydan oqib kelgan loy va qumdan hosil bo'lgan. Bangladesh hukumati 100 ming Rohingya qochqinlarini mana shu yerga joylashtirmoqchi. 2017 yil Myanmarda 100 minglab odam harbiylarning ta'qibidan uylarini tashlab qochgandi. Hozir ularning 1 millioni Bangladeshdagi chodirlarda yashamoqda. Rasmiylar oroldagi hayot odamlar bilan to'lib toshgan jamlohlardan yaxshiroq bo'lishini ta'kidlamoqda. Bu yerdagi infratuzilma tabiiy, ochiq joylar ko'p. Koks bozordagi jamlohda yo'q elektr toki bu yerda bo'ladi. Muhimi ta'lim. Rohingya bolalari yaxshiroq ta'lim olishi uchun norasmiy o'quv markazlari qurdik. Basan Chor dengiz sathidan atigi 1.8 metr balandlikda joylashgan. Orol to'fon va suv toshqini kabi tabiiy ofatlarga duch kelgan. Orolni suvdan himoyalash uchun 14 kilometrlik sohil ko'tarildi. Bu orolning qurilish davridagi tasviri. Dengiz qayerda tugab, quruqlik qayerda boshlanishini topish qiyin. Huquqbon va qochqinlar bu orol mintaqada tez-tez ko'tariladigan dovulda shunchaki yuvilib ketishidan qo'rqishadi. May oyida dengiz kuchlari 300 rohingyalikni qutqardi. Ular ushbu orolga olib kelindi. Qochqinlarga orolni tark etish taqiqlangan. Safarimizga mas'ul bo'lgan harbiylar ular bilan uchrashishimizga izin bermadi. Orolda chorva mollari bor, lekin hammani boqishga yetmaydi. Qochqinlar oziq-ovqat ta'minotiga muhtoj bo'ladi. Koks bozorga qaytarkanmiz qochqinlarning orol borasida umidsiz ekanligini ko'rdik. Jamloqda faqat zaruriy sharoitlar bo'lishiga qaramasdan, qochqinlar orolga ko'chib o'tsa, o'zlarida bor kichik erkinlikni ham yo'qotib qo'yishdan qo'rqmoqda. Rashida xotinning o'g'li va qizi Basan Chorga ko'chirilgan guruhning ichida, ammo u orolga borishni istamaydi. O'g'lim va qizimning ahvoli Basan Chorda yaxshi emas. Ular qaytib kelmoqchi. Men ham ularning qaytishini xohlayman. Nimaga u yerga borishim kerak? Bu yerga Myanmar yaqin. Adolat qaror topsa, Myanmarga qaytishimiz kerak. Basan Chorga ketmayman. Uylaridan qochganiga 3 yil bo'lgan bo'lsa-da, rohingyaliklarning imkoniyati cheklangan. Ular Koks bozorda tor jamloqda qolishi yoki orolga ko'chib ketishi kerak. Myanmarga qaytish yo'li yo'q.